Ayni paytda mamlakatimizda qurolli kuchlarni rivojlantirish hamda davlatning mudofaa qudratini yuksaltirish bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilishi bilan bir qatorda milliy xavfsizlikni ta'minlashning konseptual asoslarini takomillashtirish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilab qo'yilgan vazifalarga muvofiq 2018 yilning 9-yanvar kuni davlatimiz rahbari tomonidan O'zbekiston Respublikasining mudofaa doktrinasi to'g'risidagi qonun imzolandi. Qabul qilingan yangi mudofaa doktrinasi o'zida harbiy sohada milliy xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha rasmiy nuqtai nazarlar, prinsip va yondashuvlar tizimini aks ettiradi. Yangilangan doktrina butun jahon hamda mintaqadagi vaziyatning rivojlanish dinamikasini, yuzaga keladigan tahdid va muammolar yuzasidan to'g'ri qaror qabul qilishga bo'lgan ehtiyoj, mamlakatning ustuvorliklari hamda imkoniyatlarini hisobga oladi. Mudofaa doktrinasida O'zbekiston Respublikasining mudofaa sohasidagi siyosiy yo'nalishlari hamda prinsipial yondashuvlari belgilab qo'yilgan. Qurolli kuchlarning vazifalari ochib berilgan. Mamlakat mudofaasini ta'minlashning harbiy iqtisodiy asoslari. Shu bilan birga harbiy sanoat kompleksining rivojlanish yo'nalishlari belgilangan. O'zbekiston Respublikasining yangi mudofaa doktrinasi O'zbekiston tashqi siyosatining ochiqligini, yaqin qo'shnilar bilan konstruktiv munosabatlarni rivojlantirishdagi ustuvorlikni namoyish etadi. Shuningdek, mamlakat mudofaa siyosatining shaffofligini, harbiy siyosiy munosabatlar hamda boshqa xorijiy davlatlar bilan xavfsizlik va mudofaa sohasida o'zaro fikr almashishni ta'minlaydi. Qonunning to'liq matni rasmiy nashrlarda e'lon qilinadi.